Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun biz birodarlarimizga savol beramiz va to'g'ri javob berganga inshaalloh tasbihlarni beramiz. Qani ketdik. Birinchi odamga qani ketdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Akajon yaxshimisizlar? Akajon bizga mobilni reportyordamiz. İnşallah savolla beramiz. To'g'ri javob bersanglar sovg'a bor. Nima deysiz, aka? O'ynab ko'rasizmi? Kim o'ynaydi? Siz o'ynaysiz, akajon. O'zingizni tanishtirasiz. Yoshingiz nechida, qayerda o'qiysiz, ismingiz nima? Mening ismim Umid. O'qiyman AGTMda, TGTU litseyda, Afsarojinda. Yoshim 17-da. Xo'p. Qarang, akajon, birinchi savol, shom namozi necha rakat o'qiladi? Shom namozi 3 rakat o'qiladi. Shom namozi? Yo. 3 rakat. 3 rakat nima? 3 rakat farz, 2 rakat sunnat, 5 rakat. Xo'p, mashalloh, birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Ikkinchi savolga o'tamiz. Qur'oni Karimda eng uzun sura qaysi? Menimcha Baqara bo'lsa kerak. Hop, mashalloh, to'g'ri. Va 3-chi savol, akajon, tez aytmasdan, tiniqgina va chiroylikgina nechta salovat aytib bera olasiz bizaga? Yo'q. Zikrchi. Zikr bilasizmi? Yo'q. Subhanalloh, alhamdulillah. Subhanalloh. Bunaqasini bilmayman, aytirishdi. 5 marta aytib bera olasizmi? Subhanalloh, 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 subhanalloh. Mashalloh, akajon, siz savollarimizga ozgina kamchilik bilan bo'lsa ham to'g'ri javob berdingiz. Sizga sovg'amiz bor albatta. Mana akajon, sizga tasbih. Ishingizga omad, charchamanglar. Xo'p. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizani savolimizga javob bersangiz, sovg'a bor bizda. Islomiy savollar bo'ladi. Rozimisiz? Birinchi savolimiz, ismingiz nima? Davronbek. Davronbek. Yoshingiz nechida? Yoshim 20-da. 21-da. 21-da. Bo'ladi bu yilda. Ya o'sha bo'ldimi? 21. 21 ga to'ldi. Ha. Qayerda o'qiysiz? Toshkentda, Chirchiqda. Chirchiqda. Birinchi savolimiz bo'ladi. Bizani payg'ambarimiz Mustafa sollallohu alayhi vasallam nechinchi yilda tug'ilganlar? Nechinchi yilda? Variantlari bor. Birinchisi 571 yilda, ikkinchisi 586 yilda, uchinchisi 700 yilda. Geçti ha. Geçtiyiz. Cevabı etmiş. Hayır, siz okey, siz sorunuzu cevap yoramadınız. Uzun. Valla. Hayır. Sağ olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bizden de sorularımız var. Sizge sorularımızda doğru cevap verseyiz. Sorularımız var. Onun ismi. Razı mısınız? Razı. İsminiz mi? Bahtiyar. Bahtiyar. Bizden de Peygamberimiz Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem neçinci ilde doğru yerler? 571. İkinci sorularımız. Qur'on Karimida eng uzun surasi qaysi bo'ladi? Baqara surasi. Baqarasi, mashalloh. 3-chi savol. Besh namozida nechta rakat bor? Nechta rakat? Nechta rakat? 10 rakat. 10 rakat. Qaysi rakat? Sunnat, farz. 4 rakat sunnat, 4 rakat farz, 2 rakat sunnat. Mashalloh. Salovat bilasizmi? Ha, bilaman. Ayting. Allohumma solli ala Muhammad va ala ali Muhammad. Kamas. Kama? Assalomu alaykum Ibrohim. Ala Ali Ibrohim. Innaka Hamidum Majid. Mashalloh, bo'ldi. Endi sovg'amiz, hamma savolingizga to'g'ri javob berdingiz. Qaysi birini sizga bering? Oqini beraman. Oqadaman, oqadaman. Rozi bo'ling. Sog' bo'ling, aka. Rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. O'zingizni tanishtiring. Doston Rajab. Xo'p, yoshingiz nechida? 16-da. O'qiysiz? O'qiyman. Mashalloh, akajon. Qarang, birinchi sizga savol. Peshin namozida necha rakat bor? Peshin namozida 5 10 rakat. 10 rakat. 10 rakat. Salovat aytishni bilasizmi, akajon? Bilaman. Bilasizmi? Aytib bera olasizmi bitta? Ashhadu an la ilaha illalloh. Men akajon minbar uzr, bittasiga ham javob bermadingiz, siz ham bo'ladi. Akajon xabar bo'lmaysiz. Yo, men aybim. Dolasi o'rganamiz. O'rganing, akajon. Assalomu alaykum, akajon. Yaxshimisiz? Akajon, sizga savollar beramiz. Agar to'g'ri javob bersangiz, sovg'amiz bor. O'zingizni tanishtirasiz, birinchi akajon? Ismonov Kamolov. Qayerda o'qiysiz, akajon? Maktabda hozircha 10-chi sinf o'qiyman. Mashalloh, akajon. Necha yosh? 16 yosh. 16 yosh. Birinchi savol sizga. Shom namozi necha rakat bo'ladi? Shom namozi 3 rakat farz, 2 rakat sunnat bo'ladi.
Xo'p, to'g'ri, akajon, qarang, ikkinchi savol sizga. Eng kichkini so'ra qaysi? Menimcha eng kichkini Kavsar so'rasi, Kavsar. Kavsar so'rasi. Maşallah akajon. Üçüncü savolimiz, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nechinchi yilda tug'ilganlar? 571 yilda tug'ilganlar. 634 yilda adashmasam, aytganlar. Maşallah, savollarga to'g'ri javob berdingiz. Qarang, salovat aytishni bilasizmi? Bilamiz, aytaman. Bitta aytib bering. Eng qisqaroqini aytaman. Xo'p. Payg'ambarimizga Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Payg'ambarimiz ismlarini eshitganda tez aytib takrorlasa bo'ladigan savol. Xo'p, maşallah akajon, mana sizga sovg'amiz. Mana akajon. Rahmat. Zikr etsangiz bo'ldi akajon. Biz xursand bo'lamiz. Barakalloh. Zalilaga omad. Shunaqa pozitiv kayfiyatda zinimizni ko'tarishda davom etinglar. Xo'p akajon, barakalloh.